Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli bo'lajak talabalar. Uzr so'raymiz, ozgina texnik muammolar tufayli bir qancha vaqt, bir necha daqiqa vaqtimiz ketdi, lekin o'ylaymanki bugungi onlayn brifingimiz qiziqarli o'tadi. Shunga ko'proq sizlar, demak, hamma savolinglarni o'ylab va albatta YouTube orqali savolinglarni jo'natinglar, yo'llanglar. Biz albatta kutib qolamiz va bu savollarga o'zimizni esdalik sovrinlarimizni, suvenirlarimizni sizlarga yetkazamiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi onlayn brifingimiz boshlanmoqda. Bugungi efirda bizni tajribali jamoamiz, TEAM Universitetining asoschilari va akademik rahbarlari yig'ilgan. Ruxsatingiz bilan men ularni birinma-ketin taqdimotini qilsam. TEAM Universitetining asoschilaridan biri hurmatli, muvaffaqiyatli tadbirkor va hurmatli bizni do'stimiz Zafar Khashimov. Ulardan tashqari bizni TEAM Universitetimizni Vasiylik kengashi raisi hurmatli Alan Frans va yonimda o'tirgan bizni universitetimizni rektorlari Alishir Hasanovlar va men shu universitet asoschilaridan biri va tadbirkor Hikmat Abdurahmanov. Bugungi uchrashuvimizda bizni rejamiz bo'yicha, formatimiz bo'yicha taxminan 20-25 daqiqa ichida sizlarga o'z universitetimiz, rejalarimiz, universitetimizning oliy maqsadi, uni kontrakt puli, grant siyosati va shunga o'xshash muhim ma'lumotlarni berishga tayyormiz va bu taqdimotdan keyin sizlarni yo'llayotgan YouTube kanalimiz orqali, ijtimoiy tarmoqlar, Instagram, Facebook va TEAM Universitetining barcha kanallari orqali siz yo'naltirilgan savollarni, eng saralangan va qiziqarlilarini efirda albatta ularni aytamiz va bu savollarga javob berish uchun qo'shimcha yana taxminan 1 soat vaqt ajratganmiz. Shuni hisobiga taxminan 1,5 soat, balki sal ko'proq vaqt ajratganmiz va bu suhbat savol-javob davomida menimcha universitetimiz to'g'risida batafsil ma'lumot olishga imkoniyatingiz bo'ladi. Xo'p, endi so'zni Zafar akaga berishdan oldin shu narsani aytmoqchimanki, menimcha mamlakatdagi bo'layotgan islohotlarni hammamiz qiziqarli va kuzatib bormoqdamiz. Ayniqsa oliy ta'lim sohasida bo'layotgan o'zgarishlar. Bu sohaga xususiy sektorni kirib borishi, umuman oliy ta'lim yo'nalishidagi bo'layotgan katta rejalarni biz zavq bilan kuzatib bormoqdamiz va albatta o'zimizni hissamizni qo'shmoqchimiz. Oliy ta'lim hayotimizdagi eng katta sarmoyalardan biri va shu to'g'risida universitetni tuzilish, ta'sis qilinishi va umuman uni umumiy filosofiyasi to'g'risida bizni hamfikr insonimiz hurmatli Zafar akaga so'zni beramiz. Marhamat Zafar aka. Assalomu alaykum. Bizning universitet bu mamlakatimizda birinchi ochilayotgan tadbirkorlik universiteti. Tadbirkorlikka agar ta'rif beradigan bo'lsak, bu bir tarafdan bir ilg'or va ijodkor g'oya, ikkinchi tomondan uni tatbiq qilish natijasida olinadigan moddiy va ma'naviy manfaatdir. Endi shu to'g'risida agar gapiradigan bo'lsak, bu ikki sohani kesishuv joyi shu tadbirkorlikdan iborat desak, ham ilg'or g'oya olish uchun bir tarafdan, ikkinchi tarafdan uni manfaatli, ya'ni jamiyatga va inson o'zi uchun manfaatli tatbiq qilish uchun ilm zarur. Bu hammasi ilm asosida joylashgan bo'ladi. Endi biz agar ilm fan to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ilm fanda biz bilamizki, masalan, men doim olimlar, masalan, ilm fan arboblari bilan gaplashganimizda, masalan, o'zimiz ham universitetda o'qiganimizda shundan shug'ullanganimizda bilamizki, ilm fanda har qanday natija bu ijobiy natija. Ya'ni har qanday natija, masalan, bir narsani to'g'riligi yo noto'g'riligi, ishlashligi yo ishlamasligi, manfiy aytaylik natija chiqishi yo musbat natija chiqishi ham hammasi natija hisoblanadi. Tadbirkorlikda esa haqiqatdan yaxshi natija erishish bu doim musbat, ya'ni qandaydir bir yutuqqa erishish bilan bog'liq bo'ladi. Shuning uchun biz shu o'ylaymizki, bu yerda ilm va tadbirkorlikni birga kesishtirib, ya'ni amal va nazariyani birga shu kesishadigan sohasida universitet ta'limini yaratmoqchimiz. Biz mana bugungi mavjud universitetlardan aytaylik, mana mamlakatimizdagi mavjud universitetlardan biz juda ham ko'p bitiruvchilarni olamiz. Bitiruvchilar haqiqatdan, masalan, biz oladigan bitiruvchilar haqiqatdan bir qandaydir yaxshi yutuqlarga, yaxshi ilmlar olgan bitiruvchilar bo'lishiga qaramasdan, ular kelganda ularga ancha soddaroq
vazifalar qo'yamiz. Ular qandaydir uzoq payt aytaylik shu bizni korxona, umuman biznes muhiti jarayonlari bilan tanishishga, demak o'sha yerdagi munosabat, proseslar, sistemani o'rganishga bir qanchadir vaqt ketadiki, ular o'sha aytaylik tubdan bila boshlashadi. Xuddi bular uchun ikkinchi ta'lim bo'layotgandek bo'ladi. Ya'ni universitetni muvaffaqiyatli bitirganlardan keyin yana ish joyiga kelib, boshqatdan shu universitetda o'tayotgan bo'lishadi. Bu narsani albatta tadbirkor sifatida aytamanki, bu vaqt isrofi. Chunki masalan haqiqatan nimaga? Chunki ular o'sha o'zini malakasiga mos mavqeda ish bajarish, o'sha vazifalarni bajarishga kelganda oldin o'sha o'qigan narsalarning malakalari esdan chiqib ham qoladi. Yana uni qaytarish kerak bo'ladi. Endi masalan chet elda men o'zim Angliyada o'qiganman. Meni farzandlarim chet elda o'qidi. Men Singapurda, Angliyada, Shotlandiya, Gollandiya, Birlashgan Arab Amirliklarida farzandlarim o'qishganda, ular ham u yerda yaxshi, ularda ancha tajriba bilan, ya'ni real sektor, real masalan korxonalar bilan muomalalar uzviy bor. Lekin ular qaytib kelganda O'zbekistonga yana bu yoqdagi jarayon, yana bu yoqdagi muhitni ham yana tanishlik uchun boshqatdan o'rganish uchun mana haqiqatan o'sha aytaylik birinchi yoki ikkinchi kurs talabasi bajaradigan ishdan, o'shanaqa mavqedan, o'sha vazifalardan demak rivojlanib kelishadi. Shunda men o'yladimki, shu vaqt isrofi juda ham mana hamfikrlarimiz, do'stlarimiz bilan bu haqida juda ham ko'p gaplashdik. Aytdikki, shunday bir universitet yaratsakki, unda masalan tadbirkorlik uchun juda zarur bo'lgan nima deydi, haligi shunday hayotiy qilib uzluksiz tatbiq qila oladigan ilmlar berilsa. Shu ilmlarni masalan ko'lamini keng, ya'ni aytaylik o'sha keng nazar tasha oladigan ilmli tadbirkorlar yaratsak va shu bilan birga shu ilmni uzviy ravishda, ya'ni uzluksiz ishlab chiqarish korxonalar, tijorat korxonalari bo'ladimi, ishlab chiqarish korxonalari bo'ladimi, qishloq xo'jalik korxonalari bo'ladimi, ularni uzluksiz bog'lab shunday bir mutaxassislar yetishtirsakki, ular masalan o'zi tanlayotgan yoki o'zi o'sha amal tajriba orttirayotgan sohalarda, ya'ni qandaydir tajriba ilmi, unga nazariy ilm, bizda juda ham ko'p gaplar bor shunaqa, nazariya boshqa, tajriba boshqa degan. Haqiqatda bu nazariya boshqa yo tajriba boshqa deydigan bo'lsa, yo bu yerda nazariya nima deydi, to'g'ri emas yoki tajriba to'g'ri emas. Aslida haqiqiy yaxshi ilmda nazariya bilan tajriba ustma-ust tushishi kerak. Bu universitetda men o'ylaymanki juda ham noyob jihati. Chunki bu biza nima deydi, bu birdaniga masalan g'oya kelib universitet ochamiz emas. Bu bizani haligi ichimizdagi kechirmalar, bu bizani tajribamiz. Biza masalan o'sha olayotgan mutaxassislar yoki biza hamkorlik qilayotgan tadbirkorlarda yetmayotgan malakalarni juda ham ko'p tahlil qildik va shu asosida mana hali nazariyani uzviy bog'lash uchun mana akademik guruhimizni demak a'zolari bilan ham buni juda ham muhokama qildik va shunday falsafaga keldikki, biz shunday universitet yarataylikki, u ilm bersin, lekin hayotiy ilm bersin. Unda nazariya bilan tajriba tarqoq bo'lmasin. Unda amal bilan ilm tarqoq bo'lmasin. Bu jihatda masalan men o'ylaymanki, nafaqat universitetimiz masalan O'zbekiston uchun, o'ylaymanki universitetimiz butun mintaqa yoki qolaversa masalan nima deydi, dunyoda ham bir shu jihatdan bir tadbirkorlik universiteti juda noyob va alohida o'ringa ega bo'ladi. Biz shu orzu, shu niyatlar bilan boshlaymiz bu universitetni. O'ylaymanki bu universitetimiz albatta nima deydi, hozir hayotdagi ehtiyojlarni bajarishga mo'ljallangan. Rahmat. Rahmat Zafar aka, juda ham qiziqarli suhbat boshlab berdingiz va aynan universitetni, ya'ni ilk bor tadbirkorlik universitetini ochilish sabablari, uni mohiyati to'g'risida va eng kerakligi oddiy oliy ta'lim muassasalaridan farqi nimadaligini qisqacha to'xtab o'tdingiz. Menimcha bu to'g'risida bizni hamkasblarimiz yana o'z fikrlarini, professional fikrlarini berishadi. Men eslatib o'tamanki, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali va birinchi navbatda YouTube kanal orqali kuzatmoqdasizlar.
hozir biz demak slaydlarni ham qo'shib boramiz bu suhbatimizga va slaydlarda ham qiziqarli qo'shimcha ma'lumotlar berilib boradi. Endi keyingi so'zni bizni jamoamiz rahbari va akademik komandamiz rahbari bu Vasiylik kengashining raisi, katta tajriba ega bo'lgan Buyuk Britaniyada va O'zbekistonda ko'p yillar davomida oliy ta'lim sohasida yetakchi oliy ta'lim muassasalarini shakllantirgan va ko'pgina universitetlarni ta'sis bo'lishida, ochilishida va rivojlanishida o'z hissasini qo'shgan hurmatli Alan Fransga so'zni bermoqchiman. This is exciting. Here we are on live YouTube, and this is the first time I'm sitting here between two young boys dressed as students. But actually they've got ages of entrepreneurial experience, so have I in academia. But this is a very exciting project. And why is it exciting? Because we want to produce a new set of graduates for Uzbekistan. I've been here a long while, but this is a real great opportunity to do something different. We want to produce graduates who are reflective, which means you have to ask lots of questions. And these two ask lots and lots and lots and lots of questions. You have to be research focused. You have to find what is good and analyze. But you also have to be professional as entrepreneurs. So you have to be able to make a difference by producing something. This is what this university is going to do. And how are we going to do it? And as my colleague Zafar has said, the focus is on practice based. We want to focus on practice first, but we also have to have academic challenging. We need to think about theory. But in particular, what I really am impressed by my colleagues is their social relevance of what they do. These are people who have built businesses which give back to the community. These are which we want to make sure that you do. So you just don't take money, which is very important, but you're part of the society. And I've been here 18 years, and this is a great privilege to sit here and form a new university. In terms of the values, I want to pitch one particular value which you might find strange, and that's learning to fail. Because I'm sure these colleagues will say setting up a business, being an entrepreneur is not easy. It is something which you need to practice and be convinced about, but you also have to learn to fail to succeed. The last one is my colleagues in the UK who are on the London School of the London South Bank University, and this is our partner in the UK, which is going to be able to validate and quality assure the education that you receive. And the London South Bank University is an old established institution from the 19th century, but it's also very young in spirit, and it won the Entrepreneurial University of the Year in 2016. It's a relatively large university, but not too large, because it really does value the student experience. So thank you for listening, and I think I'm going to pass over the floor now to my colleague Hikmat. Thank you very much, Alan, for wonderful introduction. Mana hozir bizni hamkasblarimiz o'z fikrlarini berishni boshlashdi va bizni hamkasbimiz Alan Frans aytganidek, bizni oliy maqsadimiz, bizni kelajakka qanday yo'l bilan rivojlanishimiz to'g'risida va eng kerakligi mana qo'shimcha bu bizni London South Bank University, ya'ni Buyuk Britaniyalik hamkorimiz to'g'risida ham ma'lumot berib o'tdilar. Hozir qo'shimcha slaydlarni sizlarga ko'rsatib boryapmiz va keyingi so'zni universitetimizda aynan xususiyatlari, ustunlik taraflari, u yerda universitetimizda o'qish qanday tashkil qilinishi, kampus va albatta jamoamiz to'g'risida o'z fikrlarini aytishga universitetimiz rektori Alишер Hasanovga so'zni beramiz. Marhamat. Rahmat Hikmat aka. Assalomu alaykum hurmatli kelajak talabalarimiz. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar. Mana asoschilarimiz asosiy motivatsion nima mana shu universitetni tashkil qilishga sabablarini aytib ketishdi. Biz sal chuqurlashadigan bo'lsak, biz oliy ta'limda ko'p yildan beri ishlab kelyapmiz va biznes bilan bog'liq muammolarni mana Zafar aka aytib ketgandek, nazariya bilan amaliyotda uzoqlashishini, shu muammolarni yechish uchun qanaqa universitet bo'lishi kerakligini ko'p bahslardik, suhbat qilardik. Shunga mana shu
universitet ochilishi qanaqa bo'lishini biza mana shu TEAM Universitetda qoplanib yig'ilib mana shu studentlar, kelayotgan studentlar, amaliyotda kelayotgan studentlar nazariyani olib amaliyotga shu joyda borib taqdim etib ko'rib qanaqa ishlayotgan, nimaga bir xil joylarda farq qilar ekan, O'zbekiston sharoitida qanaqa ishlayapti, shu masalada yordam berib shu taraflama stajirovka va o'qish paytida ishga joylashish imkoniyatlari yaratiladi. Shundan tashqari muvaffaqiyatli amaliyotchilarimiz va tajribali akademiklarimiz universitetda mentorlik dasturini yaratishadi. Ya'ni studentlar doimiy holda kuzatuvda bo'lishadi, yordamda bo'lishadi. Shunda akademik auditoriya paytida olingan nazariy ilmlarni u auditoriyadan chiqayotgan paytda qanaqa qilib shu olgan nazariy ilmimiz qanaqa amaliyotda tadbiqot qilinadi deb shu yerdan yordam olinadi, mentorlik va muvaffaqiyatli amaliyotchilar tarafidan. Shunga qo'shimcha o'qish faqat auditoriyada bo'lmaydi. O'qish har doim universitetda ichida bo'ladimi student, tashqariga chiqadimi, bu albatta o'qish davom etadi. Bu studentlar bilan studentlar muloqot qilishadi. Bu studentlar bilan amaliyotchilar, mentorlar, akademik. Shunga bizda qo'shimcha bizni taklif bermoqchi narsamiz tadbirkorlar bilan biznes nonushtalar. Bugungi kunda bu juda rivojlangan narsa. O'zbekistonda biznes orasida biznes nonushtalar juda keng tarqalyapti. Lekin mana shu studentlar orasiga qo'shib neformal holatda o'tirib gaplashib va ulardan nimadirlar o'rganish, bu narsa universitetimizda yo'lga qo'yilmoqchi. Shundan tashqari zamonaviy o'quv darsliklarini qo'llash shu narsa ham qo'yilyapti. Chunki bugungi kunda nima ko'ryapmizki, studentlar faqat dars paytida emas, balki onlayn texnologiyalar bilan birgalikda o'qish imkoniyatlari bor. Shunga ingliz tilida blended deyiladi, aralashgan o'qish deyiladi. Shu o'qishni biz universitetimizda tatbiq qilmoqchimiz. Shu ya'ni studentlar auditoriyaga kelib universitetda o'zi darsligisini o'tib, universitetdan tashqariga chiqqanda ham yoki universitet ichida bo'lib turib, o'zlarini notebook yoki telefonlarida onlayn materiallarga ko'rib, o'qib va o'sha yerda bir qanaqadir mashg'ulotlar qilishga imkoniyati bo'ladi. Bizning universitetimiz asosiy strategik hamkori bu LSB Universiteti deb aytiladi. Bu universitet top 750 ga kiradi va Britaniyalik diplomini beradi. Shu degani bizning bitiruvchilarimiz chiqayotganda hamda LSB ni Britaniyani diplomini olishadi. O'qish jarayoni to'liqlicha ingliz tilida olib boriladi. Shu hozir bunga qo'shimcha mana hozir zamonaviy kampus yaratiladi. Mana keyingi slaydlarda xudo xolasa ko'rasizlar, mana bizning rasmlarini shu kampus. Rahmat. Texnik komandamizni iltimos qilamiz, keyingi slaydga yopinglar, marhamat. Следующий слайд. Mana hozirgi slaydda ko'rayotganingizdek, jamoamizning a'zolari bu akademik jamoamiz, bularda Alan Frans o'zlari, keyin o'zimiz akademik hozir boshqarayotgan o'zim bo'laman va mana Aleksey Semyonov, bu juda ko'p tajribaga ega Cambridge Universitetini magistr darajasini bajargan va hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida
o'qish o'tayotgan Aleksey Semyonov bo'ladi. Bizni bundan tashqari faqat akademik, ya'ni umr davomida dars berish bilan emas, balki o'sha universitet boshqarish professionallarini ham chaqiramiz va industriyada professionallar qo'shgan holatda mana ko'rayotganingizdek, mana yana Huawei kompaniyasida ishlagan, GM Powertrain'da ishlagan O'yga Park bizani iqtidorli boshqarish bo'limini boshlig'i bo'lyapti. Regina Kaleta u bizani qabul qilish va ro'yxatga olish bo'limini boshlig'i. Mana hozirgi kunda mana katta o'qituvchimiz Anor Nizamov bizga qo'shildi. Va yana ko'p jamoamiz a'zolari bor, ular hozirgi kunda qo'shilishyapti. Va xudo xolasa mana oktyabr birinchi haftasida o'qish boshlanadi. Marhamat, keyingi slayd. Mana endi bizning asoschilarimiz bu slaydda ko'rayotgan bo'lsangiz, ТЕАМ University asoschilari hamma bilgan Zafar Khashimov va Hikmat Abdurahmanov bo'ladilar. Hamda Zafar Khashimov Humo Partners kompaniya guruhini ta'sischilaridan bo'ladi. Hamda Timur Abdulqayumov Batiska Consulting kompaniyasi ta'sischisi va Valentina Prokofyeva hamda Batiska Consulting ta'sischilaridan biridir. Endi o'quv yo'nalishlariga o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda validatsiya prosessi o'tmoqda. Ya'ni biz LSB Universiteti bilan mana shu 3 ta yo'nalish bo'yicha kurslar o'tilyapti validatsiya ruxsatnomasida. Ya'ni birinchisi bu tadbirkorlik va korxonani boshqarish, ingliz tilida dars berayotganing uchun bu entrepreneurship va enterprise management bo'ladi. Keyingisi bu ko'proq marketing bo'ladi, ya'ni raqamli marketing va kommunikatsiyalar. Va uchinchisi turizm va mehmondo'stlik sohasida tadbirkorlik kursi ko'zda tutilyapti. Shu kurslarda har xil modullar bo'yicha dars berish kursi tutilyapti. Mana hozir ko'rayotgandek, ular har xil sohani qamrayapti. Ya'ni mana business English, ya'ni muloqotda ingliz tilida to'g'ri olib borish, data analytics, ya'ni informatsiyani to'plash, uni analizini qilish, o'rgatish bo'yicha modullar. Basic entrepreneurship, ya'ni tadbirkorlikning asoslari, HR management, bu odamlarni yoki mana hozirgi kunda aytilayotganda talantlarni boshqarish, financial management, ya'ni moliyani boshqarish, shunga o'xshagan modullar ko'zda tutilyapti mana shu kurslarda ko'rish. Endi qolgan kurslarda mana o'zingizlar ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda business processing management, ya'ni marketingga bog'liq narsalar, mana PR bor, albatta kerakli narsa, business communication, ya'ni biznesda kommunikatsiyalarni yo'lga qo'yish, media business, ya'ni tashqi muhit bilan qanaqa qilib kommunikatsiyalarni olib borish va shu qatorda research methodology, ya'ni izlanish metodologiyalari hamda o'qitiladi. Keyingi slaydga o'tishamiz. Keyingi slayd, marhamat. Endi mana bu bizning kampusimiz. Birinchi yil o'qish, biz mana shu kampusda xudo xolasa o'qishni boshlaymiz. Mana vizuallashtirish uchun sizlarga bugun mana shu rasmni taqdim etamiz. Keyingi slayd. Keyingi slayd. Aha. Mana shu slayddan ko'rsangiz, mana shu slaydda ozgina to'xtalamiz. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsanglar, studentlar faqat auditoriyada o'qimaydi. Auditoriyadan tashqari social space deyiladi, ya'ni ijtimoiy muhit desak bo'ladi, endi ijtimoiy joylashuv desak bo'ladi. Bu universitet ichida ham tashqarisida ham joylashgan bo'ladi. Nimaga? Chunki studentlar
birgalashib o'tirib tayyorlanishadi. Kimdir o'zi o'tirib, masalan, mana telefonda yoki kompyuterda ishlasa bo'ladi. Chunki bu butun territoriya Wi-Fi bilan qoplanadi. Ya'ni studentlar o'tirib bemalol o'zini darsini qiladimi yoki masalan o'qimoqchi bo'lishsami yoki izlanish qiladimi yoki YouTubedan qanaqadir bir darslikni ko'rayotgan bo'ladimi? Ya'ni mana shunaqa muhitli yaratiladiki, bizning kampusimizda studentlar bemalol o'tirib, o'shani o'zi yakka o'tiradimi yoki birgalikda guruhda o'tirib tayyorlansa bo'ladigan sharoit yaratiladi. Bu bizning kampusning ichidagi auditoriyalardan biri dizayni ko'rsatilyapti. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, auditoriyaga uncha o'xshamaydi. Nimaga? Chunki o'quv jarayonida biza kelib chiqayotgan filosofiyada bu ko'proq ofisga o'xshash kerak. Ya'ni kelajakda studentlar o'qishni bitirgandan keyin korxonaga borganda ular shu muhitda ishlaydigan muhitga o'xshatish uchun. Shunga bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, standart auditoriyalardan filosofiyadan ko'chib sekin bugungi kundagi ofisni muhitga yaqinroq dizaynni yaratishga harakat qildik. Hatto Alisherga coworking space'larga ham o'xshaydi. Coworking space'larga ham o'xshaydi. Ya'ni studentlar bemalol dars payti va darsdan tashqari payti bemalol kelib, shu xonalarni booking qilib, ya'ni rejalab, o'sha yerda o'tirib bemalol birgalikda dars qilib tayyorlansa bo'ladi. Mana yana ko'rsatilyapti, bu yerda masalan muhit, o'qish uchun yaratiladigan muhit, studentlar bemalol o'tirib ovqatlansa ham bo'ladi hamda birgalikda o'tirib bir qanaqadir fikrlashmi, brainstorm bo'ladimi yoki qanaqadir bir discussion bo'ladimi, diskussiyalar qo'yiladimi? Mana shunaqa muhitlar studentlar uchun yaratiladi. Endi ko'p savollar tushyapti. Talablar qanaqa bo'ladi? Kirishimiz uchun nima talab qilinadi? Endi talab qilinadigan yana voqealar o'tib etildi. Bu Britaniyaning diplomi berilish sababi bo'yicha, ingliz tilida darslar o'tish sababi bo'yicha bizga shu kirayotgan talabalarimiz albatta ingliz tilini bemalol gapirib, bemalol eshitayotganda, tinglaganda tushunib, bemalol o'shani yozib, qobiliyatga ega bo'lish kerak. Shunga mana ko'rsatilgan IELTS talablari ko'rsatilyapti yoki agarda IELTS bo'lmasa, mana boshqa TOEFL, TOEFL yoki masalan mana IELTS indicator ham bor, shular hammasi ko'rsatilgan. Bundan tashqari o'rta ta'lim to'g'risida attestat, ya'ni maktab bitirayotganda beriladigan attestat bo'lishi kerak va pasportdan nusxa topshiriladi. Bu hamma jarayon onlaynda o'tadi, ya'ni universitetga kelib turish kerak emas. Saytimizda o'tadigan bo'lsangiz, o'sha yerda apply knopkasi bor. Ingliz tilida bo'ladigi jarayon, ya'ni studentlar o'zi kirib, shu hujjatlarni elektron tarzda hammasini qo'yib topshirsa bo'ladi. Alisher aka, men bilasizmi, hozir mana ko'p savollar kelyapti. Ajoyib ko'rinishlar, ajoyib demak slaydlar va jamoat to'g'risida juda ham ijobiy fikrlar ketyapti. Texnik komandamizdan iltimos qilardim, bizni Alan Fransni ko'rsatgan slaydlariga qaytaylik deb iltimos qilishyapti. Biz ba'zi slaydlarni juda ham tez o'tib ketganimizni e'tiborga olganda, shu oldingi slaydlarga qaytsak-da, 5 daqiqa biz qisqacha suhbatlar qilsak. Mana ba'zi savollarni ham berishni xohlardim. Mana slaydlarimizda hozir boshlaymiz. Demak, missiyadan boshlaylik. Kelaylik, yana bitta slayd orqaga qaytsak. Mana missiyamizni qarang, boshidan qaraydigan bo'lsak, mana qaraylik. Refleksiv, ya'ni tadqiqot qila oladigan, o'zini atrofida bo'layotgan o'zgarishlarni ko'ra biladigan va professional va albatta tadbirkorona fikrlaydigan insonlarni tayyorlaymiz deb mana Alan Frans aytib o'tdilar, Zafar aka aytib o'tdilar. Bizni qanchalik shu nafaqat oddiy akademik muhitda, balki tadbirkorlar bilan birgalikda kundalik ulardan o'rganib, mana Zafar aka ko'p misollarni keltirdilar, ya'ni chet elda o'qib, keyin O'zbekistonda o'z ko'nikmalarini amalga oshira olmaydigan juda ham ko'p shu talabalarni ko'ryapmiz, universitet bitiruvchilarini ko'ryapmiz. Bizda esa tadbirkorlar bilan kundalik darajada mentorlik sessiyalarida, ya'ni ular bilan
har kuni nonushtalar qilib, ular bilan birgalikda ishlash imkoniyatlarini yaratamiz deb mana oliy maqsadni aytib o'tdik. Marhamat, keyingi slaydga o'tamiz. Bu yerda mana hozir Alan Frans aytganlaridek, bu bizning qadriyatlar. Ya'ni universitetda hamma teng bo'lishi, ochiq muhit bo'lishi, tanqidiy fikrlashga biz undashimiz, samimiy muhit bo'lishi va albatta xato qilishga imkoniyat berish. Chunki bizda xavfsiz muhit desa bo'ladi. Bu yerda albatta biz hammani qadrlaymiz, hammani fikrini qadrlaymiz va ularga eksperiment qilishga imkoniyat beramiz. Menimcha bu slaydlarda juda ham chuqur mazmun berilgan. Ham universitetning oliy maqsadi, ham uni qadriyatlari. Mana Zafar aka ham ikki og'iz qo'shmoqchilar, marhamat. Oxirida bu Alan Frans ham bu haqida alohida to'xtab o'tdilar. Men aytmoqchimanki, bizda hali tajriba qilish, bir qandaydir yengillik qilishdan qo'rqish borki, shu yerda qoqilib qolamanmi deb. Shu jihatdan masalan bizda ham studentlar, masalan ularning ustozlari va jamiyat sifatida ham o'zgarishimiz kerak. Ya'ni odamlarga xato qilishga imkoniyat berish kerak. Odamlarga masalan bir qandaydir tajriba qiladi, hamma tajriba ham muvaffaqiyatli chiqmaydi. Lekin biz studentlarga o'rgatmoqchimizki, shu narsani nima deydi, hali o'shani bir qilayotgan sinovlarini to'xtatmasdan qayta qilib, o'sha aytaylik qanchadir ham xatolik, muvaffaqiyatsizlik orqali muvaffaqiyatni qadrlashga bir shunaqa bir qadriyat singdirmoqchimiz. Rahmat Zafar aka. Mana keyingi slaydimizga o'tadigan bo'lsak, bu yerda mana Alan Frans ham sanab o'tdilar. Ya'ni hozir Zafar aka aytgandek, eksperimentlar, sinovlar qilish uchun ochiq maydoncha, muvaffaqiyatli tadbirkorlar bilan yuzma-yuz suhbatda bo'lish imkoniyati juda ham kuchli. Mana Alisher akaning rahbarligida akademik komanda va eng mana muhim joylardan bu nafaqat O'zbekistonda ish topa bilish, balki butun dunyo bo'yicha LSBU universitetini diplomini olganingizdan keyin butun demak dunyoni eshiklari, korporatsiyalar sizni oldingizda eshigini ochadi va LSBU universitetimizni 120 yildan ortiq bo'lgan tajribasi sizga imkoniyat beradi va albatta bu top 750 jahon universitetlariga kirgan LSBU universitetida siz shu universitetning diplomini olasiz. Zafar aka, ikki og'iz. Bu universitet shunchaki hali tanlangan emasda. Bitta juda ham ko'p o'rganishli o'tkazganimizda shu tadbirkorlik sohasida va universitetni bitirgandan keyin ish jarayonlariga qo'shilib ketish, ya'ni ishga olinish sur'atlari bo'yicha eng ilg'or bo'lgan universitetni tanladik. Juda qiyin bo'ldi ular nima deydi, gaplashib, ko'ndirib, o'zimizni falsafa, lekin bizning falsafani, bizning sa'y-harakatlarimiz va orzularimizni eshitgandan keyin ular ham shu narsaga bizdan shu ishtiyoqni bildirdi. Shu jihatdan aytmoqchimanki, bu ham bir haligi tasodif universitet emas. Mana oldinroq aytib o'tganingizdek, Angliyada o'zi ta'limning yaxshi joyi, ularda haqiqatan tajriba bilan juda ham bog'liq ta'lim berishadi, lekin o'sha Angliya universitetlari orasida ham bu tadbirkorlik bo'yicha nomer 1 universitet edi. Shuning uchun buni tanlashga qaror qildim. Va aynan ko'rgan bo'lsangiz, bo'yicha mana 2016-yilda LSBU eng yaxshi tadbirkorlik universiteti deb tanlangan butun bor Buyuk Britaniya universitetlarining orasida va 2018-19-yillarda bitiruvchilar uchun eng joylashish nuqtai nazaridan eng yaxshi universitet deb topilgan. Bu ham menimcha e'tiborga molik. Marhamat, Alisher akaga imkoniyat beramiz. Keyingi slaydlarda menimcha eng qiziqarli slaydlarga yetib keldik. Bu bevosita kontrakt puli va boshqa muhim ma'lumotlar to'g'risida. Ko'rib turganingizdek, ya'ni bizning tarafdan, asoschilar tarafdan studentlar uchun bugungi eng ilg'or praktikalarni olib kelish, ya'ni muhitni eng yaxshisini yaratib berish uchun ko'z tutdik shu ishni yaratishga, qo'yishga. Shunga mana LSBU partnerlikka olib kelgan universitetimiz, mana qo'yilayotgan infrastruktura, olib kelayotgan tajribali amaliyotchilar va akademiklar, bular hammasi faqat studentlar natijada maksimal darajada yetarli imkoniyat ilm olishga, bilim olishga, tajriba olishga, iloji bo'lsa o'zini biznesi ochishga. Chunki universitet boshida biznes inkubator ishi ochilishi
ko'zda tutilyapti. Ya'ni studentlarga imkoniyat beriladiki, faqat mana biznes ochaman, nima qilaman, qayerga boraman degani emas. Ya'ni ochishidan oldin shu masalan biznes planni yaratish, borib amaliyotchilarga prezentatsiya qilish, undan maslahat so'rash, ularni maslahatini olib, shularni o'zgartirib, iloji bo'lsa ularni networkingi, ya'ni ularni tanish bilishini topib, shu proyektni boshlash uchun, moliyalashtirish uchun shu qatori yordamlarni olsa bo'ladi. Endi narxiga keladigan bo'lsak, marhamat, komandamizga manimcha juda kutilayotgan slayd. Bu yil yillik kontrakt narxi 59 million so'm deb qo'yildi. Bu yerda bir narsani men aytmoqchiman. Kontraktdan tashqari bizda juda ham progressiv va juda ham yaxshi malakali grant siyosati tuzilyapti. Masalan, bizning muvaffaqiyatli bu tadbirkorlik universiteti bo'lgani uchun kim muvaffaqiyatga yaxshi erishdi, uni moddiy manfaati ham o'shanga yarasha bo'ladi. Ya'ni yaxshi o'qigan studentlarimizni qariyb 100% gacha scholarship yoki grant olishligi mumkin. Lekin mana shu bu yilgi birinchi yil uchun men o'ylaymanki, mana shu ta'sischilar tarafidan shunday mablag' ajratdikki, demak o'sha tanlovdan muvaffaqiyatli o'tgan har bir student, ya'ni jami studentlarimiz bu yil kirganlar har biriga 20 million, haliga aytilgan 59 milliondan 20 million 650 ming so'm grant ajratiladi. Buni biz tantana granti dedik, inglizchada celebration scholarship dedik. Bu shu yil bizga kirgan studentlar haqiqiy tarixga aylanadi. Chunki ular bo'ladi, hammasi jami shunday grant olgan studentlar bo'ladi. Rahmat. Endi mana Zafar aka, Alisher aka, auditoriyamiz ham savollarni berishmoqda. Menimcha biz hozir aytib o'tildi, Alisher aka aytdilar. Demak, bizda shu hamma tashkil qilingan sharoitlar, bu nufuzli, tajribali akademik jamoa, tadbirkorlarni jalb qilish, mana chiroyli kampuslarni ko'rsatdingiz va narxini taxminan emas, aniq e'lon qildingiz. Juda ham ko'pchilik savol berishyapti, ya'ni o'qish qachon boshlanadi va eng kerakligi hujjatlarni qachondan berishni boshlaymiz va Zafar aka e'lon qilgan grant siyosatini ishlash to'g'risida mana savollar boshlanmoqda. Ya'ni Zafar aka ta'kidladilarki, hozir shu grant demak slaydiga qaytishini iltimos qilardim texnik komandamizni. Ya'ni tushunishim bo'yicha mana Zafar aka, Alisher aka qisqacha tushuntirib bersangiz. Ya'ni talabalar bilishim bo'yicha iyul oyidan boshlab, hozirdan boshlab ular bizning saytimiz orqali inquiry formga berishligi mumkin bo'lsa, marhamat, keyingi slaydga o'tinglar. Keyingi slaydimizda mana bevosita bizning veb saytimiz ko'rsatilgan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana veb saytda o'ng taraf tepasida apply now degan knopkasi bor. O'shanga kirib, studentlar bemalol bugundan boshlab o'zini zaявкалаrini topshirsa bo'ladi. Bundan keyin shu o'tda ko'rsatilgan savollarga javob berib, keyinchalik siz bilan bog'lanishadi va o'sha chiqayotgan savollar va qolgan ma'lumot almashish o'sha yuzma-yuz bo'lib o'tadi. Ya'ni onlayn orqali yuzma-yuz bo'lib o'tadi. Tushunarli. Demak, mana hozir qisqacha bizni tushunishimiz bo'yicha talabalar iyul hozirdan boshlab topshirsa bo'ladi. Saytimizga kirib, o'z ma'lumotlarini qoldirishlari mumkin. Demak, ular bilan bog'laniladi. Ular demak o'zini application formini to'ldirgan paytlarida shu paytning o'zida grant olishga ham, to'g'rimi Zafar aka? Ular o'z hujjatlarini topshirishlari mumkin. Qanday ishlaydi? Shu to'g'risida gapirib bersangiz. Grantlar haqida keladigan bo'lsak, bu demak universitetimizga anketa topshirayotgan, application form topshirayotgan studentlar shu bilan bir qatorda demak ularning orasida albatta tanlov bo'ladi. Bizda hozir aytilib o'tilgan masalan IELTS bo'yicha va taqdim etiladigan hujjatlar bo'yicha aytsak imtihon bo'lmaydi, lekin shu maktab baholarini
va IELTS baholarini masalan eng yaxshi ko'rsatkichlarini tanlab ularga masalan universitetimizdan o'rin beramiz. Shu tanlovdan o'tgan studentlardan biza bir narsa so'raymiz. Shu berayotgan grantimizni evaziga bir essay yozilishadi yoki biror bir video murojaat qilishadi va shu video murojaat ya essayida masalan o'zligisi masalan shu universitet tanlashdami yo boshqa masalan shu universitetda o'qishga taalluqli bo'lgan bir mavzuni yoritishsa bas. Shu narsani topshirganda bu yaxshi chiqibdi, yomon chiqibdi deb biz baho bermaymiz. Lekin bu yilgi o'sha celebration scholarship barcha kirgan talabalar o'sha grantni olishadi. 20,650,000 so'm qiymatida har biri. Lekin uni evaziga biz ulardan talab qilayotgan narsa shu o'zligisini bir qandaydir ijod belgisini bizga shu taqdimot qilishdi. Juda ham yaxshi. Marhamat, keyingi slaydimizga qaytadigan bo'lsak, bilishim bo'yicha taqdimotimiz tugadi, rasmiy qismi. Endi bizni kuzatib borayotgan mana 300 dan ortiq YouTube orqali, Instagram orqali, Facebook orqali kuzatayotgan ko'pgina yosh talabalar, bo'lajak talabalar kuzatmoqda va ularni savollariga o'tadigan bo'lsak. Demak, mana savollarni o'qishni boshlaymiz. Bizga juda ham ko'plab savollar berildi. Yana eslatib o'tamiz. Hozir barcha o'zini savolini yo'naltirgan va bu savollar efirda jangragan talabalarga, bo'lajak talabalarga o'zimizni sovg'alarimizni ham jo'natamiz. Ba'zi savollarimiz rus tilida, ba'zi savollarimiz o'zbek tilida, ba'zilari ingliz tilida. Va bizni hurmatli spikerlarimiz bugun shu savollarga javob berishga imkoniyat berishsa. Birinchi savol. Lowriders degan demak obunachi, что делать тем, кто по причине карантина не сможет сдать IELTS экзамен? Будут ли какие-то привилегии и будут ли поощрения? Какие со стороны университета активным студентам? Kim javob beradi? Marhamat. Would you like to reply on the IELTS? Yeah, this is a difficulty this time that everybody faces in terms of the English proficiency. But we are planning actually supplementary English, so we will look at all applications that people have, what evidence they've got to be able to do that. They have the IELTS indicator which you can take, which is a very good and we accept it. But we also have other provision that will give support to students when they come in. So please don't be frightened of applying. Just apply and say what you've been doing. I think my colleague Zafar was saying, just put your case. So we really need to make sure. These are difficult times. Quarantine is a problem for everybody. Not just you, I know that's your future, but this is a critical time for you. And we understand that there are some difficulties. So the most important thing is to apply. You cannot get an answer unless you apply. And then you say what you've been doing, and we will look at that application, and what evidence you have, we will make a decision. So this is special circumstances, and we will make sure that those are treated fairly as part of our values. Я попробую продублировать на русском языке. Мы понимаем тяжелое время, все столкнулись сейчас с ограничениями, связанными со сдачей экзаменов, и мы видим, что и государство, и университеты, они пытаются адаптироваться. В том числе альтернатива, как IELTS Indicator, она бурно обсуждается в социальных сетях, но это экзамен, который не только в Узбекистане, но и за рубежом, с зарубежными вузами, в том числе и в Великобритании, тоже признается университетами как документ, который подтверждает определенный уровень знания английского языка. Поэтому здесь мы бы хотели вам сказать, что если вы хотите учиться у нас, ваша задача в первую очередь подастся, показать, какие у вас есть доказательства того, что у вас есть знания английского языка, в том числе документальные. И один из вариантов, который вы можете в условиях карантина, находясь в онлайне, вы можете сдать IELTS индикатор. Can I just say something else? Because I know we have lots of people who go to learning centres. There's lots of good learning centres. Quarantine has been a problem, but if they have evidence of what they've been doing and done the IELTS indicator, so they bring that along and say, this is what, you know, in the UK, we've had to try and judge how people have been performing at school. So please, you know,
this is going to be difficult to do the IELTS in this in time. So all that evidence, what you've been doing in your learning centres, etc., bring that along, but apply in the first case. Zafar, I mean, build your case. This is what you have to do if you want to be an entrepreneur. Look, this is an entrepreneurial university. Take a risk. Okay? Take a risk, apply, state your case, as Zafar has said, and put the evidence. Then what have you been doing? And we will look at it. Absolutely. Can I just say, we want motivated people. Yeah. Right? We want people who know that they may fail, but they want to try and succeed. So unless you try, you cannot succeed. So please, please, try and come and apply. Thank you very much, Alan. So we continue. Кенги савалны, следующий вопрос нам направила Насиба Мухаммадиева. И, ну, на самом деле у нее два вопроса, я думаю, они очень важные, мы оба озвучим. Здравствуйте, какие будут вступительные экзамены? И она же спрашивает, какие факультеты будут в университете ТИМ? Алишер, я думаю, что... Значит, по поводу вступительных экзаменов, это было и в презентации, вы сможете это повторно посмотреть в YouTube. Значит, слайд касательно admission requirements, у нас нету экзамена. В этом году никакой экзамен не предвидится. Это только сдача IELTS, либо документов, подтверждающих знание английского языка, это первое. Второе, это ваш аттестат. На основании оценок, которые у вас в аттестате, и на основании уровня IELTS будут выбраны топ-студенты, с кем потом свяжутся, и в дальнейшем, то есть им будут переданы unconditional letters, подтверждающие, что они приняты в университет. Касательно направления учебы, также был слайд, вы сможете отмотать и посмотреть. Значит, там более детально, но в целом, значит, направление у нас идет entrepreneurship management, у нас идет digital marketing and communication, и у нас идет entrepreneurship in tourism and hospitality. Спасибо, Алишер. Я предлагаю следующий вопрос передать Зафару. И он в отношении грантовой политики. Мне кажется, вот очень много будет вопросов и в будущем в отношении грантовой политики. Будто mana savolni Jahongir yo'llabdilar. Jahongir so'rayaptilar Zafar aka. Grant siyosati 20 million 650 ming faqat birinchi yilda beriladimi? Qolgan 3 yilda 60 milliondan to'laymiz, 59, ya'ni 60 milliondan to'laymizmi? Yoki boshqa grant siyosatlari qo'llaniladimi? Shu to'g'risida aniqlik kiritib bersangiz. Hali grantlar haqida gapirayotgandim, aytdim, yana qaytaraman. Biz aytdikki, bu tadbirkorlik universiteti bo'lgani uchun biz muvaffaqiyatni qadrlaymiz, uni taqdirlaymiz va moddiy taqdirlash bo'ladi. Undan keyingi grantlar, men aytdim, haligi 100% gacha grant berilish bo'ladi eng muvaffaqiyatli studentlarimizga. Kimlardir ham balki 60% ni oladi, kimdir 50% ni oladi va hokazo. Lekin bundan keyingi grantlar, demak birinchi yildan keyingi grantlar studentning haqiqiy ishtiyoqi, uni intilayotgan natijalari, olayotgan baholari va shu qo'lga kiritayotgan muvaffaqiyatlariga bog'liq bo'ladi. Bunda masalan bu yilga hali 20 million 650 minglik grant, bu birinchi yilga hamma studentlarimizga. Demak, hozir shu grantini berib, biz hammani bir chiziqdan qilib, masalan, start beryapmiz. Lekin shunda masalan eng yaxshi ishtiyoq, eng yaxshi rezultat olib o'qigan studentlarimizni keyinchalik ham balki shuncha, balki undan ham kattaroq grantlarga erishish imkoniyatlarini kirgiziladi. Chunki bizda scholarship merit based bo'ladi, ya'ni uning natija darajalariga mos bo'ladi. Bu degani a'lochilar faqat oladi emas. Bu biza masalan gaplashdik, buni juda ham ko'p sohada baholab ko'rsatamiz. Uni masalan amaliyotda, masalan biz uchun qadriyatlarni aytib o'tdik. Shu qadriyatlar bo'yicha o'sha ularning hissasini baholaymiz. Rahmat Zafar aka, mana tushunishim bo'yicha mana Jahongir ham ko'pgina bu savolni yo'naltirayotgan obunachilarimizga mana Zafar aka tushuntirib berdilar. Ya'ni Zafar akaning aytishlari bo'yicha 2-yildan biz ularni faolligi, ularni baholari va umuman volontyorlik, o'zligini yetakchilik xislatlarini, qobiliyatlarini ko'rsatishsa 100% gacha grant olish imkoniyatlari bo'lar ekan. Shu savolni ingliz tilida ba'zi
o'zgarishlar bilan Alanga ham jo'natmoqchimiz. Mana Zafar briefly explained about scholarship policy, but we have very similar question in English as well, so I decided to address it to you. Well done, apply if you got English. So the question is about, let me see, where was it? Yes, do you offer full scholarship, asks Folizaxon Abdullayeva, and how many places are available? So people are specifically asking about quantity. Okay. No, we don't offer full scholarship, and the reason being is for the second, not in this year. No, not in this year. Well, it's all about, and I think as Zafar explained, about merit-based. So we may well have full scholarships, but you have to fight for it. So nothing is free. Even education has to have a value. Now I know people want, but if you are going to prove that you need to have a full scholarship and you're a good student, then yes, there may well be available full scholarships after that. This is a celebration for opening up the university. So when you've done the first year or the second year, you might have enough, and I say, Zafar, of evidence to show that you're able to have a full scholarship. So that might be the case in the future. Thank you very much, Alan. Я хотел бы передать mana keyingi savol Alishер akadan so'ramoqchiman. Ikkita juda ham qiziqarli savol, menimcha bular xususan Искандар Каримов рус tilida so'rabdilar. Еще хотелось бы узнать про преподавательский состав, про их опыт работы. В каких университетах преподавали ранее? Я думаю, что вы можете более развернуто ответить. Вообще, кого вы хотите нанимать в качестве преподавателей? Скорее всего, нас смотрят не только студенты, абитуриенты, их родители, но, возможно, и профессионалы. И второй вопрос в отношении магистратуры. Спрашивает Мотабар Хатамова. Магистратура учун қабыл bo'ladimi? Мархамат, Алишер. Хорошо. Касательно привлечения академического профессионала и профессиональных академических администраторов, мы исходим из политики их профессионализма и что они могут прийти в университет. То есть здесь мы придерживаемся политики равенства. Нам не интересен цвет паспорта. Нам интересно, какую ценность эти люди принесут нашим студентам. Поэтому здесь у нас очень много аппликантов как внутри Узбекистана, так и извне Узбекистана, с кем в настоящий момент ведутся и интервью, и с кем мы уже в настоящий момент кого мы привлекаем, и люди, которые уже начинают работать с университетом. Поэтому здесь мы бы очень были бы рады, если люди, которые разделяют философию предпринимательства. И предпринимательство это ведь не только про бизнес, предпринимательство оно есть везде, и в медицине, и в образовании. То есть мы бы были бы рады, если бы эти люди присоединились к нам. Касательно магистратуры. Конечно же, мы будем открывать магистратуру, но так как очень сжатые сроки открытия университета в этом академическом году, мы посчитали правильным, что открытие магистратуры будет в последующие года. Возможно, уже со следующего года у нас будет возможность предложить вам магистерские курсы, валидированные в университете London Southbank University, которые будут вам интересны. На этот счет мы будем собирать мнения, мы будем изучать интерес среди желающих получить магистерские дипломы. И обязательно, конечно же, портфолио программ в университете будет развиваться и расти с каждым годом. Это будет не только магистерские, но и профессиональные программы. То есть ожидайте новостей, следите за нашим сайтом, обязательно мы будем делиться, какие мы делаем разработки и какие планы у нас на будущее. Keyingi savolni qarshi bo'lmasangiz sizga yo'llayman. Тут вот спрашивает. It's in English, but I'm sure you can respond. So Nadir Kasimov is asking, is it possible to get a bank loan for tuition fee? Because I know that we have been discussing this with potential employers and the banks, so I think it would be great to elaborate a little bit on possibilities of getting a bank loan for the students. Well, like we are not bank. I mean, we don't give loans ourselves. However, if we get a particularly exceptional application or applicant
I'm sure we have, and that's one of maybe advantages of our university and our connections and our network base. We will definitely say the word to our banker networks to support them. But you know, it's interesting because when I was a student, I got a loan because they were interested in me and my future, because once they've got me for life. So I think a lot of banks may be interested in, because this is an entrepreneurial university. I am sure, well I know that students do get bank loans, and I am certain with the commercial banks that we're going to have, these students are going to be very attractive. You will be attractive because you're an entrepreneurial graduate, so they will want your future income, they'll want your business. Absolutely. We may have another Zafar. Think of this. Think of you, if you gave Zafar a loan when he was a student, you now have got his future income from Kozinka. Wow. I mean, that's good business, anyway, but what I want to add to it, I mean, you know, first year, just join and let's work. Let us get to know you. Let us really, and once we build our self-confidence, we of course will spread the word about you and your achievements in our networks. And that is, I'll tell you, the university not only about the knowledge and not only about the skills. It is about networking. And I think that this is a very good advantage of us, because me and Hikmat and Alishir, we are members of good networking circles, and we all have friends, you know, like we have one maybe like now semi-formal, I would say, community, business community, which is now over 60 people. I mean, Book Cafe Business Club, and as an entrepreneur, like, let's say, as Korzinka, we transact with over 1,000 enterprises, producers, suppliers, trading, distribution companies. Obviously, I mean, show us yourself, show us the money, we'll get you money. Bizda industriyalar bilan ishlaydigan alohida komandamiz bo'ladi, alohida xodimlarimiz bo'ladi. Bilishim bo'yicha ularni ham aynan ishga joylashish, banklar bilan aloqa o'rnatish va ularga stajirovkalar taklif qilish bo'yicha alohida fikr va strategiyalaringiz bor. Shu to'g'risida gapirib bersangiz va keyin sizga ba'zi qo'shimcha savollarimiz bor. Mana berilgan savol bu ta'lim krediti haqida edi. Ta'lim kreditlar davlat banklar tarafidan beriladi. Ya'ni mana shu yashayotgan muhitingizda borib bankda masalan mana kontrakt universitet bilan bor, menga ta'lim kredit beringlar desangiz, o'zi berish shart bu narsa. Universitet tarafidan nima yordam kerak bo'lsa, albatta bizani yuridik va boshqa bo'limlar tarafidan yordam beriladi bu narsada. Bu bir. Ikkinchi masala, biz mana endi boshlamamiz, rejalar juda katta. Shudan qatorda biz endi tadbirkorlik universiteti bo'lgani uchun biz ko'p bizneslar bilan ishlamoqchimiz. Endi bizneslar bugungi muammosini bilasiz. Hamma kelib aytadiki, menga eng zo'r studentlarni beringlar, shu kelib menda ishlasin, shu men pulini to'lab beraylik, menga ishlab bersin. Shunaqa ishni, ya'ni talantlarni qidirayotgan korxonalarni va sizlar tarafdan men kelajakda ishlashga imkoniyati bo'ladimi, ishlamoqchiman degan shu universitet uchrashadigan joy yaratmoqchimiz. Ya'ni bizani karyera sentr mana shunaqa korxonalarni, banklarni, davlat muassasalaridan kelib mana shu talant, kadrlarni qidirayotgan odamlarni chaqirtirib, shu universitet plashadkasida studentlar bilan birinchi, ikkinchi, uchinchi kurs davomiy bo'lib uchrashuvlar bo'lib, shu studentlarga o'zini taqdim etish va shu ish topishga imkoniyat beradi. Bundan tashqari biz korxonalar bilan grantoviy politikalarni ham ishlamoqchimiz. Ya'ni korxonalar o'zini talablarini qo'yib chiqishadi va studentlarning orasidan yaxshilarni tanlab, shuni aytib, masalan, men uni kontrakt to'lab beraman, lekin bitirganidan keyin masalan 3 yil va 5 yil menga ishlab berib, masalan, mana shu korxona hojatini rivojlanishdan yoki nima bir qanaqa hissasini qo'shsin deb
shu kelishuvga universitet yordam berishga harakat qiladi. Shunga rejalarimiz shu tarafdan juda ko'p. Mana shuni shunaqa tushundimki, talabalar uchun eng afzal taraflardan biri bu ular o'qishga kirganida birinchi yilidan boshlab siz demak ularni korxonalar bilan, turli soha vakillari bilan bog'lab, ularni amaliy ishlashiga birinchi yildan boshlab yordam berasizlar va albatta kredit olish va kredit bilan ularga ish taklif qilish ham bunga xizmat qiladi. Alisher aka, mana ikkita savol, menimcha juda ham ko'p qaytarilayotgan savollardan davom ettiramiz. Bu xususan mana Azizullo Fayzullayevich yo'llabdilar. Viloyatlardan keladigan talabalar uchun yotoqxonalar bo'ladimi birinchi yildan? Va ikkinchi savol, Jafar Qo'qonli Jafar so'rabdilar. Qabul qachongacha davom etadi? Bu savolni juda ko'pchilik beryapti. Shuning uchun shu ikkita savolga javob bersangiz. Xo'p. Biz albatta viloyatlardan kelayotgan talabalarga yordam bermoqchimiz. Bugungi kunda biz bir nechta developer kompaniyalar, ya'ni qurilish kompaniyalari bilan suhbat olib ketmoqchimiz. Yordam nimadagi bo'ladi? Universitetda bugungi kunda o'zini alohida yotoqxonasi yo'q. Ammo mana shu developerlar bilan kelishgan holda biz shu kelayotgan viloyatdan kelayotgan studentlarga va chet eldan keladigan studentlarga biz yordam beramiz. Shu yashashga universitetga yaqinroq joylarda yashashga joy topish uchun. Toshkentni narxlari endi qimmatroq bo'ladi, shunga biz narxlarga alohida ahamiyat beramiz. Ya'ni studentlarga shu qiynamaydigan, ularga to'g'ri keladigan narxga kelishishga yordam bermoqchimiz. Shu uchun alohida masalan odam qo'yiladi, shu masala bo'yicha alohida ishlash uchun. Bu joyda bitta qo'shimcha aytadigan bo'lsam, haligi tadbirkorlik degandagi haligi anaqa bor, o'shalarni o'qitishlar deyiladi. Shuni biz universitetda markazlashtiryapmizki, studentlarni masalan o'sha realtor kompaniyalarni ularga masalan shu haligi kvartiradan yo xona olishda yordam berishga va bunda universitet sifatida biz kengroq, ko'proq studentlarni birlashtirishimizning natijasida men o'ylaymanki, biz qandaydir albatta avvalambor standartlarni qaraymiz va shunday bir yaxshi buyurtmachiligimiz uchun yaxshiroq chegirmalar olishga harakat qilamiz. Va ikkinchi savol, qachongacha qabul davom etishi to'g'risida savol berishdi. Endi bu hozirgi kunda biz mana 28-sentyabrda Xudo xolasa o'qishni boshlamoqchimiz. Endi albatta mana koronavirus holatini ko'ryapsizlar, hammaliga ta'sir qiladi. Chunki baribir savol ko'tariladi bu masalada, lekin agar Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib turgan bo'lsa, 28-sentyabrda biz boshlamoqchimiz. Endi hujjatlarni qabul qilish muddati hali aniq etilmagan. Buni Xudo xolasa yaqin orada biz saytimizdan e'lon qilamiz. Lekin mana taxminiy oladigan bo'lsak, bu endi avgust boshlari bo'lsa kerak, avgust o'rtalari bo'lsa kerak, lekin aniq hali ma'lumot bu haqida beriladi. Katta rahmat Alisher aka. Sizga mana ba'zi talabalar ham, ba'zi bo'lajak talabalar ham salomlarni yo'llashyapti. Menimcha sizni ko'pchilik taniydi. Keyingi savolni qarshi bo'lmasanglar, men ham Alanga va Zafar akaga yo'llamoqchiman. Savollar ko'pligidan ketib qolishyapti. Hozir 1 sekund topib olaman. Mana Hilola Uralova ingliz tilida savol yo'llayaptilar. Menimcha bu savol fundamental, juda ham muhim savol. I think it's a fundamental question that is being addressed, and I think it goes well to Alan and Zafar. So Hilola Uralova is asking, hi TEAM University, why do you want to establish this university? Could you tell us thoroughly about the initiative, challenges, and the plans? Share why you decided to launch. I think it's a fundamental question because for more than 2 decades there were no private universities, and even in entrepreneurship, up till now there were not any universities. So it's a historical moment in a way. So I think it's very important that we share why we decided to join higher education and why especially entrepreneurship university will make a difference in the country. Shall I start? Actually, I started this in Uzbek. I explained why we need this. I'm a big enthusiast and
of entrepreneurship. Entrepreneurship is not only the way of living. Entrepreneurship is not only the way of making living, but also it is a way of living. And taking on that, I would say entrepreneurs are actually very special people with very special ideas and the way of thinking. And I think that Uzbekistan really does need a good number of entrepreneurs. Shu yerda sal o'zbekcha aytaman, bu narsani aniq aytmoqchiman. Bizning ota bobolarimiz ham tadbirkor bo'lishgan. Mana shu joyda men juda ko'p shu narsani aytaman. Hozir mana yashab turgan makonimizni bu ya'ni sharqdan g'arbi, shimoldan janubga o'sha eski aytaylik qadimiy davrlardagi shu rivojlangan dunyoni chorrahasi bo'lgan. Shu rivojlangan dunyoni shu yerga tijoratini markazi bo'lgan. Shuning uchun o'sha payt ko'rsangiz ilm fan ham rivojlangan. Ya'ni madaniyat, san'at rivojlangan, she'riyat rivojlangan, masalan din rivojlangan. Bularning hammasini asosida men o'ylaymanki shu tadbirkorlik rivojlanishi bo'lgan. Bizlar masalan agar yuqori ma'noda buni aytsak, o'sha paytdagi anaqani bugunga olib kelish. Ya'ni shu tadbirkorlik markaziga aylantirish, yana O'zbekistonni, jumladan mana Toshkentni. Bu narsada men yana bir narsani qo'shib aytishim kerak. Bizlar masalan Fanlar akademiyasi qoshidagi tarix muzeyi rahbari bilan Azamat akamdan bugun gaplashib anaqa qildik shu universitet to'g'risida. Shunda bir men aytdimki, shu bir buyurtma bersa biz universitet sifatida masalan O'zbekistonda tadbirkorlik tarixi bir fanini ishlab chiqarishga shunday materiallar yig'ilsin. So coming back to the question, because it was in English, I'm telling that we have a good inspiration of the entrepreneurship, and but we see that universities do produce specialists, and we always hire one of the best of them at our companies or our friends employ. But we see that there is some time lag. I mean, it takes them time to catch up with our companies. Some of them, unfortunately, fail to catch up because they studied something, and for them it looks like they're starting from scratch again in their workplace. So together with this entrepreneurship spirit, we just don't want students waste any more time. We want them really to study, and when they come to be fit, and when they come to use 100% of their qualifications, not to be pushed back to level they could have, level of the jobs they could have completed even without coming to university, or waiting for long to really reach that place which they have qualifications for. So our idea was to save time, give a good academic skills and good knowledge about both in theory and practice to become immediately after graduation a useful 100% capacity utilized specialists. I'm here for 18 years and I've been teaching. I've actually been teaching with you, you know. I mean, we've done quite a few projects as a teacher. And what I've realized, this is a country of entrepreneurs. Most of my students, well, let's say, I'm not saying most, but a good half, were doing something. They were enterprising, and some of them were quite successful. And when we looked at some of the outcomes, about 25 to 30% set up their own businesses. So that was not an entrepreneurial education. And I realised when I was teaching a master's, and I was doing some work with you, and you came to teach, and I thought, this is an opportunity to be able to do something different. So I can remember having a conversation with Hikmat, and he said, I've got this project. And I went, oh good, I can do something different in my life. Yeah. So therefore that's why I'm sitting here between you two, because I wanted to change. I did a personal of changing something and setting something up completely different. I've taught business for 40 years, right? Maybe more, I can't remember. Okay, it's been too long. I think there's always something new, and I think this is the spirit
which I see in this venture. And these people also wanted to become educators, and they are the people I want to work with. I think that sounds really exciting, especially coming back to that question. I think what makes this university different is that for the first time it's a private and it's focused on entrepreneurship. We know many historical cases in other countries when private universities became locomotives in their countries and economies. Just to name a few, it's Ivy League, United States universities, they're all private, and they made a difference. They were founded to make a difference in higher education. So I hope that this era of private university in Uzbekistan will also bring some fresh air. It will definitely bring competition, and it will bring, as Zafar said, very close ties of theory and practice. And a good networking opportunities. And wonderful networking opportunities. Let me just comment in Uzbek because I really wanted to add a couple of words. Zafar aka, siz ota-bobolarimizni tug'ma talantlari va tadbirkorlikka bag'ishlagan o'z hayotlari to'g'risida gapirdingiz. Faqat bir fikr keldiki, qani edi ular paytida ham xalqaro standartlarda oliy ta'lim olish imkoniyati O'zbekistonda, Toshkentda bo'lganida va qanchalik tadbirkorlik yana ham yuqori darajada rivojlanardi. O'shanda ilm fan o'z shu muhitda rivojlangan, haqiqatan tadbirkorlik rivojlangan paytda ilm fan, mana biz hozir aytamiz, mana aytaylik allomalarimizni aytsak, masalan Abdurahmon Biruniyat, Asmal Xorazmiy, Al-Farg'oniy, masalan hammamiz Ibn Sino shuncha bizani ajdodlarimiz orasida shunchalik nima deydi, katta ilm fan markazi o'sha payt shu yerda bo'lgan, tijorat markazi bo'lishi. O'shaning uchun men aytamanki, tijorat rivojlanish orqali shuni qaytarish kerak. Albatta. Zafar aka, rahmat. Keyingi savollarimiz sizga, vaqtimiz kam qolyapti. Shunga harakat qilamiz, sal tezroq harakat qilishga, chunki savollar juda ham ko'p. O'shaning uchun iloji boricha qisqa lo'nda javob berishga harakat qilamiz. Alisher aka, sizga ikkita savol yo'naltirildi. Menimcha juda muhim savollar. Bular xususan: Здравствуйте. Возможно ли совмещать, Сайдазым Асрорходжаев, возможно ли совмещать работу с учебой в вашем университете? Degan birinchi savol va ikkinchisi bu sizni universitetingizda klublar bo'ladimi? Ya'ni asosiy o'qishdan tashqari qo'shimcha klublar to'g'risida ham gapirib bersangiz. Malika shu savolni yo'llabdilar. Marhamat. Значит, по первому вопросу, так как это full-time study, то есть она подразумевает, что студент находится на постоянной учебе, это очное обучение, то у студента есть возможность, и университет будет помогать и способствовать тому, чтобы студент получил и работал part-time. То есть, согласно законодательству, part-time это не более 20 часов в неделю. Вот. Поэтому у нас в университете будет действовать карьерный центр, который будет помогать, связывать с индустрией. Но если студент сам нашел работу, то единственным ограничением это будет то, чтобы оно не мешало его образовательному процессу. И поэтому, то есть, это должно быть part-time. Мы это поощряем, потому что мы верим, что так студент будет лучше учиться, и у него будет хорошая мотивация. Значит, еще один вопрос, мне кажется, он тоже, Алишер, вы на него можете сразу ответить. Бахром Худратылаев спрашивает: здравствуйте, спасибо за брифинг. Пару вопросов. Есть ли возрастные ограничения на поступление и наличие высшего образования дает ли какие-то льготы? То есть, как мы видим, к нам стучатся не только молодые студенты, выпускники школ, но также и лица с высшим образованием. И, например, есть ли возможность учиться со второго курса? Очень интересный, хороший вопрос. Вообще, это моя боль, так сказать. Почему? Потому что в Узбекистане, когда говорят про высшее образование, это говорят в основном про молодежь. Во всем мире учатся все, вне зависимости от возраста, вне зависимости, есть ли у них диплома высшего образования. Поэтому у нас нет никаких ограничений. То есть к нам могут приходить люди любого возраста. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Если человек хочет учиться, он приходит, да, и мы создаем вокруг него среду, чтобы этот человек мог получить максимальную пользу, максимальное знание, максимальный нетворк. То есть наша задача — это создать среду, в которой наши студенты
получит максимальный результат. Bundan oldingi savol Siz menimcha javob berdingiz. Qaysi savolingiz bor edi? Menimcha mana savolga javob berdingiz. Alan, if you don't mind, I'll pass the next pass to you. So the question comes from Shahrizoda Khujaniyozova. She's asking about the nature of our relations with foreign universities, and is it the university that has been launched for the first time? I think, well, anyhow, I think they want to know what is the connection with the foreign universities, what degree will be issued, and well, we have responded to the question about the first part. You can also explain. Before we chose LSBU, we did a lot of research and we talked to a lot of universities. I and Hikmat, and we have some colleagues in the UK. We did a lot of exploration of who was the best choice of partner. So this is not just by accident or by personal connections, but LSBU is a good university. It's a university that has got roots in entrepreneurship. It's in an area of London that has a lot of small and enterprise businesses. It will offer its own degrees, so you will get an LSBU degree. We call them degrees in the UK, not diplomas, and they validate it. We are also got other partners that we're looking to explore and develop around the world. So, but in the first case, LSBU will have its own quality assurance procedures. It is something which I've been doing for 30 years. And LSBU is a good partner, and we have a regular weekly communication with LSBU, and we are working very closely with them in terms of what they do and their experience. So you're getting two diplomas for price of one. Well, I think. Also local diploma. Well, no, we don't give. No, to be fair, no, we don't going to give a local diploma. It's only LSBU. But actually, what you do get is a very good education. But it's valid in Uzbekistan as well as high education. Yeah. As well. So this is, you know, I've been doing this for years, as you probably know of my history, and I know how it works. And my colleague here has been part of it, and so are others in the team. There's a huge experience on that. As much as the experience is on the entrepreneur, there's a huge depth of experience in the academic team. And I am very confident. I wouldn't be sitting here if I wasn't confident in my colleague Alishir in terms of that, and my other colleagues in the quality that will give. Alishir, menimcha mana sizda ham xos qo'shimcha fikrlar bor. Ulardan oldin qisqacha demak universitetni ochilish tarixini, ya'ni yuridik qismini gapirib bersangiz. Ya'ni mana Alan Zafar aka ham shuni ta'kidlab o'tishdiki, ya'ni universitet qaysi hujjatlar, normativ hujjatlar asosida ochildi, qachon ochildi va diplom berish munosabatlarida oliy ta'lim sohasida tajribangiz juda ham katta. Shu bo'yicha ham ozgina to'xtalib o'tsangiz va keyin shu o'zingiz javob bermoqchi bo'lgan savolga o'tsangiz. Xo'p. Universitetimiz bilsanglar, Vazirlar Mahkamasining qarori bilan 18-aprel 241-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori bilan asoslangan va oliy dargoh muassasasini nomini olgan. Shu bilan birgalikda savol tushyaptiki, mana universitetda litsenziyani olishi ham kerak. Albatta biz ham shu litsenziyani jarayonida o'tamiz. Bu uchun biz hozir mana LSBU bilan birgalikda validatsiyani muhokama qilib bo'lib protseduralarni o'tib bo'lishi bilan keyingi qadamimiz biz shu mana litsenziyalarni ham olamiz. Rejada turibdi bu narsada, shu reja bo'yicha ishlar ketyapti. Xudo xolasa biz shu o'quv yilini boshlanishigacha shunday hammasidan o'tib bo'lib litsenziyaga ham ega bo'lamiz. Lekin bu tushunishi bo'yicha bo'lajak talabalarni hujjat topshirishga yo'q, bu hech qanaqa hal qilmaydi, chunki mana Vazirlar Mahkamasining qarorida bu narsa ko'rsatib o'tilgan. Bu ya'ni standart praktika. Bu standart praktika. Bundan hozir hamma tashkil topilib bo'lgan va topilayotgan universitetlar, institutlar hammasi shundan o'tyapti. Shunga oldin bu bo'lmagan praktika litsenziyalash. Oldingi faqat shu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan yoki prezident qarori bilan tashkil etilardi. Mana yangilik kiritilyapti. Shunga hozir mana qo'shimcha litsenziyalash jarayonini o'tishga biz tayyormiz. Xudo xolasa mana shu jarayondan o'tamiz.
O'ta mana e'tibor bilan bizga savol yo'nalib turgan obunachilarimiz Malika eslatyaptilar, klublar bo'yicha ham eslatib qo'ying. Klublar, yaxshi, esimda bor edi. Bitta savol qolib ketgani, ikkinchi kurs masalasida был вопрос насчет можно ли начинать со второго курса. В этом году у нас только первый курс. Студенты, кто захотят к нам присоединиться на второй курс, то есть эта возможность появится со следующего года. Касательно социальной жизни, то обязательно в британской образовательной системе преподавание, обучение – это не только часы, которые студент провел в аудитории. Это те часы, которые он проводит, занимаясь вне. То есть у студентов есть определенный уровень независимости. И образование, оно происходит вне аудитории. Как самостоятельное образование, так и в социальной среде. Поэтому университет подразумевает создание среды, где студенты могут найти свои таланты. И частью этого это создание клубов. Поэтому обязательно в университете будут созданы клубы, не только по инициативе самого университета, но также студенты, кто поступит к нам учиться, обладая какими-то интересами, либо талантами, они смогут предложить и запустить свои собственные клубы на базе университета. И университет будет всячески поддержан для того, чтобы студенты, кто начинает какую-то социальную активность, могли реализовать ее в полной мере. Qo'shimcha qilaman. Mana hali aytganimizdek networking deymiz, ya'ni shaxslar orasida aloqalarni rivojlantirish bu tadbirkorlarni juda ham bir chuqur qobiliyatlaridan biri. Ya'ni odamlarni kirishimli bo'lish, odamlardan muloqotdan qilish. Shuning uchun aytilgandek, student klublarini yaratilishi biz uchun bu juda ham bu maslak sari, bu odamlarni shu malakasi sari juda muhim qadam. Shuning uchun student klublarini yaratishda universitet har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi va bu biz uchun haqiqiy studentlarni shu interpersonal deydi, shaxslar orasidagi va social deydi, ijtimoiy malakalarini oshirishga juda katta xizmat qiladi. Shuning uchun albatta bo'ladi va universitet uni juda ham qo'llab-quvvatlaydi. Rahmat. Biz ozgina texnik sabablarga ko'ra 5-10 minut kechroq boshlaganimiz uchun qarshi bo'lmasanglar yana bir 10 minut savollarni qabul qilsak, keyin yakun yasaymiz. Alan, I would like to address this question to you. It comes from Shaka. And it sounds like that. Shaka, that's good. Yeah, probably that's nickname, but who knows? Who knows? Apply and tell us what your nickname, mate. Yeah. So hopefully we'll know his or her real name in future. No idea, Yeah. So Alan, question is, what kind of unique factors will you offer among existing international universities in Tashkent? I think Zafar can also add to that question because he has been teaching in international universities as well. And so this is the first question. And second question, I think, is quite specific and again goes to you. Applicants must study foundation first, they say. It's Abdushakur Orinboyev. And he says, if the student takes double degree, that means students can, if the student wants to continue their study abroad, is that possible? That's the question. Okay, so the first question is, the difference is the partnership we've explained. I think, I've been in universities for a long, long while. I've been in businesses as well. But this is the first time I've seen such a strong partnership. And in particular, as I'm chairman of the board, I'm not him, which I don't really want to be. I'm really pleased he's there. But I'm working with people like Zafar and yourself. And that gives the strength to the university. No international university has a board of governors independent in order to be able to make sure our colleagues work. This is good. This is the first time in Uzbekistan. And that partnership is unique. And it filters down in terms of the education. Okay, so one of that is to make sure our colleagues who deliver academically have got accountability. They have to make sure this is delivered, which I think is different than other international universities. The second question, yes, anything, education you can switch between institutions. And it depends on how successful you've been. So if you did the foundation, it's actually called level S. It's the first year of a degree because we're going to look at 4 years. You can progress and go on to the degrees at TEAM. But yes, if you wish to join another university,
you are able to do so. They will accept you. Even after the first year of the UK degree, there are opportunities to transfer. Not everywhere, not every university will take you, but I do know that students do go. But I'll tell you something, it is better to complete your undergraduate degree in the first institution and then do a master's somewhere else. So stay, if you apply, and apply now, stay, complete, and you have plenty of time to explore. Set up your own businesses, think about what you want to do, go off and do your to get your masters, maybe get married and have 15 children, I don't know. But firstly, complete it, and it's best to complete it in the home institution. Zafar aka, shunga qo'shimcha qilsangiz, o'zingiz fikrlaringizni ta'sischi sifatida Universitet Toshkentdagi xalqaro universitetlardan TEAMni farqi to'g'risida va yana bir aniq savol bo'libdi, startaplar qilishga boshlaysiz, yordam berasizlarmi degan savol bo'libdi. Avvalambor mana aytaylik, men bu o'qish va masalan tadbirkorlik jamoasi, masalan hozir Toshkentdagi O'zbekistondagi tadbirkorlar jamoasi bilan universitet jamoasini uzviy bog'liqligini haligi aytgan bizning universitetning bir noyob va kuchli taraflaridan biri deb qarayman. Bundan tashqari universitetimizning falsafasi ham tadbirkorlikda bo'lgan, bu ham haqiqatan boshqa universitetlardan farqli ajratilib turiladi. Endi bizning bitiruvchilar kim bo'ladi degan savol bo'ladi. Albatta, masalan biz universitetda shu nima deydi, shu maslahatlar qilib, shuni barpo qilish ustida ishlayotganimizda bizning bitiruvchilar kim bo'ladi? Bizning bitiruvchilar, mening fikrimcha, tadbirkorlar. Bu tadbirkor degan faqat o'zi ishini boshlaydigan odam emas. Masalan, tadbirkor bo'lib boshqa korxonalarda ishlashi mumkin. Men o'ylaymanki, hatto davlat idoralarini boshqarishda, masalan yoki davlat ulushi bor bo'lgan korxonalarni boshqarishda ham shu tadbirkorlik, professional tadbirkor kadrlar yetishmovchiligi bugungi kunda bor. Masalan, mana siz aytdingiz, mana tibbiyot sohasi bo'lsin, madaniyat sohasi bo'lsin, ularda haqiqiy professional biznes boshqaruvchilar kerak. Mana shunaqa tadbirkorlik muhitida o'sib, shu tadbirkorlik muhitida ta'lim olib bitirganlar faqat o'zi uchun ishlaydi emas, balki masalan tanlagan davlat va xususiy sektorga kirib ishlashligi mumkin. Va lekin albatta buni so'zi mag'zida turgandek o'zi xususiy korxona ham ochishi mumkin. Va bu yo'nalish, menimcha bu narsa ham bizani farqlab turadi, chunki bizning universitetda biznes inkubatorlar bo'ladi. Bizning universitetda men o'ylaymanki, mana shu biz tadbirkorlik networkimiz bo'yicha masalan qandaydir bizni biznes angellar uyushmalarini barpo qilib, ularni masalan haligi bir yaxshi g'oyalari bo'lsa, o'shalarni moliyalashtirishni yo'llarini ko'rib, o'shanga nima deydi, o'zimiz ham bosh qo'shish niyatlarimiz bor. Va eng asosiysi men o'ylaymanki, shu talabalarimizni bitirib chiqqandan keyin masalan bu juda muhim narsa ekan. Masalan biz mana ishlab mana qilganmiz, aloqalar barpo qilish. Masalan bu narsada mana haligi nima deydi, bizda hali tanish, bilish orttiradi deganda bir xil tarafda haligi nima deydi, hali bir bu narsaga ijobiy emas yondashish bor, salbiy hali yondashish bor. Lekin men ijobiy yondashish tarafini aytaman. Masalan, o'zim ham o'ylayman, qaniydi men universitetni bitirganimda shunaqa imkoniyatim bo'lib, shu aytaylik davram shunchalik keng bo'lsa, masalan hozir balki bundan ham katta muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lardik. Va biz hozir aytayotganda bu xuddi nima deydi, bir avlod ikkinchi avlodga o'tayotganda eng asosiy narsa mana hozir ko'zimiz zinaga tushib turibdi, zinadaki. Masalan bizning farzandlar, bizning ketimizdan keyin mana bizning talabalar boshlanadigan start pointi, masalan boshlang'ich dastlabki qadami bizni boshlagandan yuqoriroq bo'lishi kerak. Ulardan keyin boshlayotgan undan ham yuqori bo'lishi kerak. Masalan biz shu universitetimizni xuddi shu yo'nalishda qarayapmiz. Keyingi avlod tadbirkorlari bizdanda yaxshi imkoniyatlardan start olsin deyapmiz. Mana xuddi o'shaning uchun aytganimdek,
juda ham qo'llab-quvvatlaymiz. Bizning studentlarimiz o'zi bir xususiy korxona yo bir tadbirkorlik subyektlarini barpo qilishdi. Katta rahmat Zafar aka. Agar har bir ishtirokchimizda qolib ketgan, lekin muhim deb hisoblagan sharhlari, fikrlari bo'lsa, 1 minutdan fikr bersakda, keyin yakun yasasak. I'm saying that okay, you have the translation. Okay, I'm saying that we'll just provide probably 1-2 minutes each of us. Yeah. And if we consider something that was important but not has been said, we summarize, and right after that we summarize. Endi kelajak talabalarimiz bilani 2 yilda mana shu menga to'g'ri kelyapti. Mana shu odamlar bilan birgalikda yonida bo'lib, o'qib, o'rganib, o'rganmoqchiman, ya'ni qanaqadir bir natijalarga o'zinglar biznes fikringlar bo'lishi mumkin. Yoki masalan qanaqadir yana biz bilmaymiz qanaqa fikrda bo'lishi mumkin. Shu bu universitet orqali men nimadirga ergashaman deb umidda bo'lsanglar, unda bizga birinchidan savol yo'llasanglar. Biz ya'ni mana veb saytimiz bor, o'sha yerda hamma ijtimoiy networkda bor kanal orqali bemalol biz bilan bog'lansanglar bo'ladi, savollar bersanglar bo'ladi. Va albatta agarda qaror qilgan bo'lsanglar, biz mamnun bo'ladiki, mana shu apply qilib o'zinglarni qa'idada ma'lumot Yeah, there's a lot of competition outside there. There'll be even more competition in Uzbekistan and elsewhere. I think the question for me is this university is built on passion as well as experience, and that passion is very important. You really need to think about what you want to do as a candidate for any university, and I would want to say for you, if you don't risk something, you will never succeed. And the question, I'm going for a new life, and this is I'm quite an old man, so I'm going for a new life. I want this to succeed, and I want these students who have got the same passion that I have, that I see in my colleagues here. And if you have, come and join us. Thank you. Man aytardim shu haqiqatdan ichida bir shu uchquni bir shunday bir olovi bor yigit qizlarimiz bo'lsa, ularni taklif qilardim. Haqiqatdan masalan bu juda ham muhim qadam, bu juda ham murakkab tanlov, lekin bu tanlovda masalan men o'ylardimki qachondir ham mana shu universitet qilib, shu universitetimiz bilan mana hamkorlarimiz bilan birga qachondir ham borib shu mag'rurlanib yuramiz degan anaqa edim. Lekin mana hozir mana shu ishlagan shu paytgacha kelgan mahsulotni aytamanki, men hozir shu universitetdan faxrlanaman. Men xohlardimki sizlar ham shu universitetga kelishinglarni, men xohlardimki sizlar ham bizga qo'shilib shu universitetdan faxrlanib yurishinglarni. Rahmat. Zafar aka, rahmat. Endi bitta yana bitta sizga savol beraman. Shaxsan sizga iltimos qilib javob berishdi. Shu savolni iltimos etinglar deb. Zafar aka Hashimov universitetga qancha vaqt ajratadilar degan savol. Ya'ni sizni ko'proq ko'rish imkoniyati bo'ladimi? Siz bilan shaxsan qanday o'qish jarayonida talabalar imkoniyat bo'ladi suhbatlashishga? Savol esingizlarmi? Suhbatlarimizda oldin ham bo'ldi. Men aytdim, mana bu yerda rektor o'tiribdi, akademik anaqalari bor, jamoalari bor. Men masalan juda ham katta nima deydi, mamnunlik bilan qabul qilardim agar biror modullarni menga bersangiz. Haqiqatdan men o'zim tadbirkor bo'lsam, ko'nglimda ko'p marta buni masalan intervyularda, boshqa suhbatlarimizda aytgan, ko'nglimda shu haligi muallim bo'lish, bir dars berish anaqam bo'lgan. Men o'ylaymanki, haqiqatdan Hikmat aka, mana shu asosiy ishimdan qachondir ham pensiyaga chiqsam, men o'sha universitetga to'la ko'chib olib bir dars berib tursam kerak. Endi barcha Zafar aka hamma tadbirkorlar shunaqa orzu havas qilishadi, pensiyani aldab-aldab gapirishadi. Menimcha hech qachon tadbirkorlar pensiyaga chiqmaydi. O'shaning uchun chiqishdan kutishingizni kutmaymiz va birinchi yildan boshlab haqiqatan Alisher aka akademik jamoamizdan biz iltimos qilamiz. Zafar aka aytgan gaplari, ta'kidlagan gaplarini juda ham ko'p o'nlab bizga do'stlarimiz, tadbirkor do'stlarimiz murojaat qilishyapti. Bilimimiz bilan bo'lishaylik.
bizga iqtidorli talabalarni beringlar, biz ular bilan birinchi yildan boshlab muloqot qilishga imkoniyat yaratib beringlar deb juda ham ko'p ham boy ham muvaffaqiyatli kompaniya egalari chiqishyapti. Menimcha ularga shu imkoniyatni yaratib bersak, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Hurmatli bizni kuzatib borgan obunachilarimiz va bo'lajak talabalar va ularning ota-onalari, avvalambor sizlarga katta rahmat aytmoqchimiz. Mana 1,5 soatdan ko'proq, salkam 2 soat birga bo'ldinglar biz bilan efirda, onlayn brifingimizda. Va bu savollar, ko'p savollarni yo'lladinglar. Qaysidirlariga javob berishga imkoniyatimiz bo'ldi, qaysidir birlariga javob berishga imkoniyatimiz bo'lmadi, lekin albatta savolingizni bizni elektron pochtamizga va bizni rasmiy veb saytimizga yo'naltiring. Xususan teamuni.uz saytimizga kiring. Shu saytimizda bo'lajak talabalar va ularning ota-onalari, mana hozir efirda ko'ryapsizlar, bizni telefonimiz mana bu 220-60 call centerimiz tashkil qilingan. Bu call centerimiz 7 kun 24 soat, ya'ni xohlagan paytingizda respublikamizning barcha qismlaridan telefon qilishingiz mumkin. Va mana veb saytimiz, Telegram kanalimiz va telefonimizni sizga bo'lishyapmiz. Albatta YouTube kanalimizga ham yoziling, o'zingizni layklaringizni bosing, kommentariyaringizni qoldiring. Bizni ajoyib jamoamiz va bugun shu onlayn brifingni tashkil qilishda yordam bergan va tinimsiz, uyqusiz tayyorgarlik ko'rgan jamoamizga albatta kattadan katta rahmat deymiz. Va yana aytmoqchimanki, mana xususan menimcha juda muhim joylarni ruxsatingiz bilan men xulosa qilib o'tsam, xayrlashishimizdan oldin. Endi boshida mana hurmatli Zafar aka xususan oliy ta'lim muassasamizni shakllanishi, ta'sis qilinishi sabablaridan sanab o'tdilar. Keyin Alan Frans bizni oliy maqsadimiz, qadriyatlarimiz, universitetning rejalari to'g'risida, strategik vazifalar to'g'risida to'xtalib o'tdilar. Ularni aynan kuchli taraflari, aynan amaliyotga urg'u berilishi to'g'risida, uni yo'nalishlari, mana 3 ta yo'nalish uni sanab o'taman. Alishir aka aytib o'tdilar, Alishir Hasanov bizning rektorimiz, xususan 3 ta yo'nalish bo'yicha o'qish. Mana hozir slaydlarni yana bir bor sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Tadbirkorlik va korxonalarni boshqarish, raqamli marketing va kommunikatsiyalar, turizm va mehmondo'stlik sohasida tadbirkorlik. Shu 3 ta yo'nalishni o'zingiz uchun belgilab oling. O'zingizni daftaringizga yozib oling va sizga qiziqarli bo'lgan fanlarni ko'rib chiqing va albatta internetda bizni veb saytimizda tanishing. Undan keyin Alan Frans qisqacha demak bizni Buyuk Britaniyalik sherigimiz London South Bank University aynan tadbirkorlik bo'yicha birinchilar, Buyuk Britaniyaning eng nufuzli universiteti bo'lgan LSBU va bu yerda juda ham muhim sanab o'tish kerak. Reytinglar to'g'risida gapirishimiz mumkin, universitetning yo'nalishlari to'g'risida gapirishimiz mumkin. Mana 16 mingdan ortiq talabalar o'qir ekan, mana shu bizani sherigimizda. Alan buni birinchi kundan boshlab bizga aytdilarki, universitet, chet el universiteti, biz O'zbekistondagi, ya'ni bizning universitetimiz bilan strategik munosabatlarga tayyor bo'lish kerak va bu butun hayotga va uzoq muddatli hamkorlik bo'lgani uchun ularni bizga ko'ngil qo'yishi va strategik munosabatlarga tayyor bo'lishini alohida ta'kidlab o'tdilar va hozir shu narsani ko'ryapmiz. Oxirgi yarim yil ichida LSBU bilan kundalik muloqotdamiz. Ular ham karantin tugashini juda ham kutmoqda va qanchalik tez O'zbekistonga kelib, bizni bo'lajak talabalar bilan, domlalarimiz bilan suhbatlashishga o'z ishtiyoqlarini juda ham katta zavq bilan ta'kidlab o'tishyapti. Keyingi juda muhim xabar va ma'lumot bu to'g'risida ham albatta bu taqdimotimiz saytimizda joylashtiriladi. Bu narxi, ya'ni kontrakt puli 59 million deb aytildi. Yillik kontrakt narxi mana siz uchun belgilab o'tildi va bu narxga kirib nimalar kirish to'g'risida va qanchalik siz qadriyat olishingiz to'g'risida ma'lumotlar berildi va menimcha juda ham muhim xulosa bu ta'lim butun umrga qilinadigan sarmoya. Uni hech qaysi pul bilan o'lchab bo'lmaydi. Shunga qaramasdan va shunga qo'shimcha qilib, shu demak menimcha aytilgan ma'lumot, bu Zafar aka bu narsani ta'kidladilar. Bu grant siyosati. Grant siyosati to'g'risida qo'shimcha ma'lumot berildiki, bu 20 million 650 ming hamma talabalar, qabul qilingan talabalar shu yil o'zida, ya'ni ochilish granti deb shuni ta'kidladilarki, iqtidorli talabalar, qabul qilingan talabalarni 100% ga 20 million 650 ming
grant taklif qilinishini aytildi. Yana qo'shimcha juda ham muhim menimcha xabar bu hujjatlar, demak bo'lajak talabalar hozirdan boshlab o'zlarini veb-saytga ma'lumotlarini bo'lishishi mumkin. Alohida tugmacha belgilangan inquiry form, ya'ni o'sha yerda unchalik qiyin emas, bu formaga o'zligini hujjatlarini o'zlari to'g'risida ma'lumotlarni berishi mumkin. Nega aynan shu universitetda o'qimoqchi? Bu universitetda nimalar ular qidirayotganini yana hozirdan ma'lumotni berishlari mumkin. Rasmiy hujjat topshirish iyuldan boshlanadi. iyuldan boshlanib, uni aniq kuni va vaqti to'g'risida ma'lumotni saytda beramiz. Mana quyidagi hujjatlarni siz bo'lajak talabalar taqdim qilishni boshlaysiz va shu demak biz ya'ni qachon tugashi, qancha talaba qabul qilinishi bu to'g'risida yana qo'shimcha saytda ma'lumotlar berilib boriladi. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, agar boshqa qo'shimchalar bo'lmasa, men qilgan xulosalarimga qo'shimchalar qilinadigan bo'lsa, marhamat. Ha, marhamat. Birinchi o'sha apply now deyilgan o'sha tugmachani bosib kiriladi va hozir o'sha o'zingiz haqida xabar qolgan o'shada o'shalar asosida ham tanlanib birga bir anaqa aloqaga chiqilib shularni hali abituriyentlik davridan studentlikka olib o'tishda bizlar masalan kollektiv jamoamizda yordam beradi. Buni masalan iyuldan boshlanadi deb hech kerak emas. Hozir boshlanyapti albatta. Albatta. To'ldirib boshlash kerak. Qaysidir savollarga balkim javob ola olmagan bo'lsangiz, mana saytimizda bu ma'lumotni olishingiz mumkin. Sababi o'ta frequently asked question, ya'ni ko'p savol berilgan, qaytarilgan savollar to'g'risida alohida seksiya ochilgan. O'sha hujjatlarni, qaysi hujjatlarni topshirish, kontrakt puli, grant to'g'risida batafsil ma'lumot, kim dars berishi va hokazo muhim savollarga javoblarni saytimizda topishligi mumkin. Qiziqqan insonlar. Boshqa qo'shimchalar bo'lmasa, if there are no other suggestions or comments, yana bir bor hammangizga rahmat deymiz. Rahmat. Juda ham qiziqarli sarguzasht boshlanyapti oliy ta'limimizda, oliy ta'lim dargohimizda, TEAM University'da. Albatta biz bilan birga bo'lishga harakat qiling. Tadbirkorlik universitetida harakat qiling va o'zingizni, hayotingizni va kelajak porloq hayotingizni hozirdan boshlab sarmoyasini va harakatingizni boshlang. E'tiboringiz uchun rahmat. I will thank you all. Yana bir bor hammangiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Xayr.